Ilohi amin. Ey Xudojonim, bugun Real yutsin. Mbappe Xudo omad bersin, yo'lini ochsin. Vinicius'a insof bersin Xudo. Iloyim shu yil Chempionlar Ligasini yutsa, bu dunyodan armonim qolmaydi, ey Xudojonim. A bir Real omad tilagancha bir o'zingga sog'lik tilasan. Jilli etmak. Ha, yaxshi ko'raman. Viniciusning ishlariga rivoj degancha dadam ishlariga omad de. O'zim o'qishga kiray deb niyat qil. A, Jilli emasmisan? Tur ket. Tur sani borligingni ham bilmaydi ular. Dadam hozir kelaman. Qayerga ketyapsan sachoq olib? Ha, Tiyanshan tog'ida bitta daraxt bor ekan. Niyat qilib sachoq bog'lasa niyating amalga oshar ekan. Ha, o'qishga kiray deb niyat qilmoqchimisan? Yo'q, ana bu Chempionlar Ligasida Real yutsin deb shu yil. Ey san bash on san otang san san ya har ey san bachagina borki man yonimga kelsan manga qara bacham boramdan shunday sachoq olasan shunday daraxtni bug'ib olasan qaytib Real deyman ey ket. Nima ular o'tiribdi soat 3 da? Uya kuchuk kuchuk kirdimikan yo? Murod. A, bacham nima soat 3 da mirillab o'tiribsan bir jonga og'rib o'tiribmi? Ey yig'lamay to'g'risini ayt nima bo'lib o'tiribdi senga? Real Bavariyadan yana qoldi. Ayt san Realing qo'yib ketdik. Soat 3